Tam bugun podcast. Qiziq info, kerakli tema. Endi og'a, sizni o'zingiz tanishtiring. Hozirki ishim shu Yandex Taxi Park bilan shug'ullanaman. UzbekPro bilan ishlaydigan joy bor, UzbekPro o'tmaydigan joy bor. Farqi libo'y muammosi bo'lsa, hal qilib beramiz deb. Yoki kimdir mana bizni ko'ryapti, taksi park ochmoqchi. Yordam bera olasizmi taksi park ochishga? Obязательно. Boshqa taksi parkda ishlayapman, menda hammasi yaxshi. Siz bilan ishlashimni menga plyusi nimadi? Daxotingizni 20-30% oshira olaman deb o'ylayman. 100 ming pul ishlasam 130 ming pul ishlayman. Oddiy qilib aytganda. Ha, bizlar taksi park o'tsangiz, ishlaysiz 100%. 7-8 yillik o'qit yotibdi-da, men bu algoritm, Yandex algoritmi mana hammasiga shu tushuncha bor. Hozir shunaqa gap yuribdiki, shu taksistlar bir oyda 200 ming, 300 ming pul topyapti degan. Bu gap rostmi yo'qmi, birinchi? 100 yillikda 300 mingdan hozirgi kunda pul topishyapti. Bu ekonomdanmi? Bu ekonomda. Demak, Rossiyadan любой joydan hozir sizga telefon qilib ulanishimiz mumkin-da? Bemalol bilaveradi. Men hozir Li9da taksilik qila olamanmi? Yo'q, qila olasiz. Og'a, men 50 ming pul topa olamanmi? Men o'rgatib tursam, topishingiz mumkin. Nima deysizlar, do'stlar? Kommentariyaga yozinglar. Yo'q, qanaqa kommentar? Davay ulayman mana, tamom. Bizning taksi parkimizda 90% muammosini hal qiladi. Hozir nechta mashinangiz bor? Mashinalar ko'p, men sonni ham bilmayman. O'ylaymanki, siz o'zingiz qo'ygan maqsadingizga erishasiz. Men ishonaman bu narsaga. O'ylaymanki, siz bilan gaplashib hamma o'ziga kerakli narsani oladi. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Bugun podcast. Temur Durdiyev bilan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, birodar? Sog'liklar bo'lyaptimi? Temur bilan o'zimizdan yaqinroqdan tanishtiraman. Biling, qiziq inson, kerakli tema. Taksopark, taksi masallarida. Temur bizdan demak, личный бренд kursimizni 500 ming rublga birinchilardan bo'lib sotib oldingiz. Ha. 500 ming rublga. 5 ming dollar jalqamas. Shunday video chiqdi, shunday ketidan klubga bosildi. Nima uchun? O'ylab qo'ygan narsalarim juda ham ko'pda, sfera bo'yicha, личный бренд qachon qilish bo'yicha. Hozir личный бренд kerak narsada, realni Toshkent dedim o'tiribman. Imkoniyatda, tushunyapsizmi? Bu imkoniyat. Chunki taq gazim bosib oldi. Rostim o'ylanib ham o'tirmadim. Imkoniyat, lishni brendda o'z qachat qilib ko'p narsalar qilsa bo'ladi. O'zining biznes sohasida asosiy. Agar do'stlar, sizlarga ham lichni brendinglarni qachat qilmoqchi bo'lsanglar, pastga silka qo'yaman. Kiringlar, sotib olinglar, biz bilan birga ishlanglar. Mana shu yerda Temur og'aga o'xshab o'tiringlar. Endi og'a, sizni o'zingiz tanishtiring. Qayerdansiz? Kimsiz? Kimnikisiz? Men Xorazm viloyatidanman, Xizarastdan bo'laman. Nechinchi yilsiz? 97 yilman. 97 yilsiz. Uylangan, farzandlar bor. Ikkita qizim bor. Ishlanishiga uzoq harakat. Zo'r. Mana qarangda, hozirgi ishingiz nima? Nima ish qilasiz? Hozirgi ishim shu Yandex Taxi Park bilan shug'ullanaman. Yandex Taxi Park. Hozirgi kunda dolzarb mavzuda bu. Ha. Bizni, masalan, o'zimizni, ha, yurtdoshlar hamma mana shu divizionda. Siz asosiy ishingiz qanaqa? Yandexga Taxi Parkingiz bu mashinalarni ulab berasiz. Yandexda Taxi Parkimiz bor. Любой по всей России телефон qilishadi, biz Yandex'ga ulab beramiz. UzbekPro bilan ishlaydigan joy bor, UzbekPro o'tmaydigan joy bor. Farq yo'q, любой muammosi bo'lsa, hal qilib beramiz-da. Tushunarli. Endi keling, ozgina to'xtalaylik. Rossiyaga siz qachon kelgansiz? Rossiyaga 2016 yilga kelganman. Qayerga? Nima ish qilgansiz? Rossiyaga 2016 yilga kelganman. Samara, Tolyatti degan shahardan kelganman. Poddon zavodi bor. Vayarniya shichkada shura kelib ishi boshlaganmiz. Hamma endi pul topsha keladi-ku, birdan biznes dvijmish bo'lmaydi-ku. Shu keldik, ishladik, poddon zavodida ishlab ko'rdik, hamma ish qilib ko'rganmizda. Chota shu o'zimizni topish uchun shu qarasak, bir zavodda yurib bo'lmaydi, chiqib ketganman 1 yilga qolmasdan. Taksi sferasiga shu paytda уже 2016-ning oxiri, 2017-da taksiga уже ishga o'tib ketganman. Nima majbur qilgan? Masalan, qanday prosesni oldingiz-ku? Taksi parki, taksilikka chiqib keta olmaysiz-ku? Qanday bo'ldi? Endi majbur qilgani hech kimga ham yoqmaydi-da og'ir mehnat. Tipa og'ir mehnat yoqmaydi. Og'ir mehnat. Sizdan dangazada manday. Shunaqa og'ir mehnat yoqmayapti, shu taksi пока что нормальный og'ir mehnatdan ko'ra. Chiqib ketganmiz. Shu taksida ishlaganmi? Mashinani qayerdan olganmiz taksida ishlash uchun? Ishonasizmi? Mashina ishlash uchun hech kim ishonmaydi, даже 05 Жигули bor-ku. Ha. O'shandan boshlaganman. Mani ko'rganlar bilganlar biladi o'zi. 05 Жигулидан boshlaganman. Arendaga mashina minmaganman. O'zim даже shu 05 Жигули, birinchi Жигулим bo'lardi. Shuni vizyotga qo'shganman-da. Жигулини sotib olgansiz? Sotib olganman. Nech pulga olgansiz? 35 ming rubl. 35 ming rubl. Aha. O'shani olganman 2016 oxiri bo'lyapti-da bu. Keyin Жигулида taqchilik qilganman, keyin uni
sotib Nexia olgan 35 mingga ishonasiz. 35 mingga Nexia olganman. Hamer churik, taksida ishlaganman. Keyin уже Nexia'ni sotib yana Nexia olganman, yangiroqdan-da. 2 yil Nexia'da уже Yandex taksida ishlaganman. O'sha paytlarda, o'sha paytlarda. Bu qayerda? Samaradada. Tolyattida ishlaganman, kichkinaroq shaharda endi, o'sha yerda ishlaganman. Keyin уже дальше, уже yaxshiroq, yaxshiroq, yaxshiroq. Уже eng yaxshisini olgan payti qarab taqchilik yoqmay qoldi уже. Все, u ish ham jonga tegdi-da. Bir biznes qilish kerak уже. Shu asta biznesi qarasam shu taksi sferasiga yaxshi tushunaman. O'sha sferadan boshlashga harakat qildim i boshladim. Xudoga shukr, hozirgi kunda o'xshadi, normal ketyapti. Mana qarang-da, taksopark ochishingiz qanaqa bo'lgan? Qanday ochgansiz taksopark? U ham bir interesni taksopark ochishimiz даже narsa ham yaxshi tushunmasdim. Imini sizni videongizni ko'rib, shu paytlari chiqargansiz-da, 2019-20 yilda chiqargansiz. Da bir ikkita bollarni shu bollar bilan svyaz qilib, shular menga ochib bergan o'sha. Pulga ochtirib olganman. Pulga ochib berishgan taksoparkni. Aha. Tushunmasdim-da u paytlari men taksoparkga. Keyin ochib olib, shundan o'zi dalshi harakat qilib, hozirgi kunda yaxshi yomon emas. Mana qarang-da, endi men ham hozir taksopark ochmoqchiman. Misol aytayapman-da. Yoki kimdir mana bizni ko'ryapti, taksopark ochmoqchi. Yordam bera olasizmi taksopark ochishga? Obязательно. Yordam beramiz, bemalol telefon qilsa yordam beraman. Bizlar ham shu internetdan ko'rib boshiga odamning o'zida harakat bo'lish kerak-da, ochgandan keyin qanday o'tiraversa bo'lmaydi-ku, biroq kelib podkulchina qilib bermaydi-li. O'rganish kerak-da bu sferani. Shu paytda ochtirganman, o'rganganman, dalshi hozirgadan mana ko'ryapsizki, siz oldingizda nimaga o'tiribman shu harakat. Ha. Kelyapmiz, harakat qilyapmiz, dalshi razvitsiyada, tushundingizmi? O'shanga harakat qilyapmiz. Agar ochib turib o'tiraversangiz, biroq kelib qo'shilib qolmaydi-da. Prosta kelib qo'shilmaydi. Yo'q, shu harakatda-da. Shuna qarang-da, mana taksopark ochishimga nima, men sizga nima berishim kerak? IP? Sizda IP bo'lish kerak, ha. Keyinchi? Pока что IP bo'lsa, hal qilib bera olamiz-da, уже. Hal qilib beradi, ochib beriladi. Bu ochib bera olamiz. U necha pul bo'ladi xizmat haqqi? Endi kelishamiz-da. Kelishiladi. Ha, kelishamiz. Bemalol telefon nomeringizni qo'ysak bo'ladi. Kim taksopark ochmoqchi bo'lsa, Temur og'aga murojaat qilaverasizlar. Bu insonga 100% ishonaman, bemalol. Maslaga rekomendovat qila olaman. Undan tashqari endi lichni brendingiz bilan shug'ullanamiz. Siz Instagramingiz ham ko'rsatib o'tamiz. Qiziq-qiziq videolar oldik. Ну, факт ko'pchilikda savoliga hamma savollarni yig'ib video qildik siz bilan. Mashhur hamma savollar bo'lib beriladigan kunda 10lab 20 talab savol keladi-da. Kuniga masalan bolalar yozishadi. Obshi bir videoga berib yubordik, menimcha yaxshi bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Chotki bo'ladi. Kiringlar Instagramga obuna bo'lib qo'yinglar. Taksi akalarga mana shu videoni yuborib qo'yinglar. Obязательно bundan foyda oladi. Mana qarang-da, men boshqa taksoparkda ishlayapman. Menda hammasi yaxshi. Misol, pulimni topyapman, protsentimni beryapman, hammasi zo'r menga. Siz bilan ishlashimni menga plyusi nimadi? Men bilan ishlashingizni plyusi bu, masalan, hozir ishlayapsiz. Realni aytaman, siz уже постоянный таксист bo'lsangiz, sizda уже bonus ham hech nima yo'q. Просто yuribsiz, hammasi yaxshi deb o'ylayapsiz. Masalan, bizlarda уже bu yerda 7-8 yillik o'pit yotibdi-da, mana bu algoritm, Yandex algoritmlari hammasiga уже tushuncha bor. Nimaga bitta voditelga bonus beradi, nimaga ikkinchisiga bermaydi? Hammasiga tushunchamiz bor. Masalan, shu yo'llarni o'rgatib, doxotingizni 20-30% ga oshira olaman deb o'ylayman. 30% ga oshirasiz. Siz 30% ga oshiraman, keyin siz obязательно o'tasiz-da. 30% masalan yuribsiz, 20-30% doxotingiz olsa, 100 ming pul ishlasam 130 ming pul ishlayman, oddiy qilib aytganda. Bizlarning taksoparkga o'tsangiz, ishlaysiz 100%. Siz o'zi taksoparkingizda, demak faqat Tolyatti, Samarada ishlaydimi bo'ldi? Yo'q. Po всей Rossiya ishlashadi. Sankt-Peterburg, Samara, даже Rossiyani cheti Vladivostokdan ham ishlashadi hozir. Siz taksoparkingizda Vladivostokdan ham ishlashadi bo'ldi. Ha, ishlashadi. Zo'r. Hamma joyda ishlashadi. Demak, Rossiyadan любой joydan hozir sizga telefon qilib ulanishimiz mumkin-da? Bemalol ulanaveradi. Shu bizlarda masalan telefon qilishadi. Ha, boshqa taksoparklarga qaraganda tezroq ulab beramiz. Ulagandan keyin ham fotokontrol jarayonida o'zini tashab qo'ymaymiz. Polni fotokontrolni o'tincha sopravojdina qilib, shu fotokontrol registratsiya jarayonlarini o'tib, polni ishga chiqib ketishiga yordam beramiz. Qarang Temur og'a. Men biror marta taksilik qilmaganman. Men hozir sizga telefon qildim. Sizga ulandim.
Bu ma Peter'da turup bansız, Samara'da turupsız farkı yok mu? Ula verir mi? Fark yok umuman. Aha, demek distansiyonu hama iş kalb öyle iradı. Distansiyonu hama iş kalb oladı. Ma taksilik hama gelme, leke hoklu yok. Onun taksilik hama okşu yuma karayındı. Bizde hoz uçun akı gap yürüptü ki, şu taksisle bir oyunda 200 bin, 300 bin pul topu yaptı degen. Bu gap ros mu yok mu birinci? Bu ros degen. Bizlerin kiçkin ekkine şu taliyettiğimizde 250'de 300 bin gadan hazır içinde pul topu şey yaptı. Bu ekonomdan mı? Bu ekonomda. Ekonomda şunca işle yaptı. Şunca. A konfortta çi? Endi komfort bilan ekonomni raznitsasi jaket demas. Aha. Основной комфорт, комфорт плюсда дальний заказлар чиқиб туради. Хулас, комфорт ишламоқ бўлсангиз, комфортда, лекин пули билан солиштирганда тенг юради. Тенг юради башча. Тенг юради, лекин сотингиз озроқ бўлиши мумкин. Ишлаш вақтингиз озроқ бўлиши мумкин, но комфортда комфортни ишлайсиз, лекин эконом билан тенг бўлади. А. Ҳозир мана қаранг-да, 2 ман 1 мар таксилик қилмаганман, мисол. Сизга телефон қилдим. Ha, mesela o zaman ekranda telefon numarı çıkıp telefon kıldım. Siz bana taksaparka kanaka ulaşsın. Bana şu kızı kanaka böyledi bu. Telefon kılışadı. Mesela o zaman Rusya'da köpçöylerde şu Uzbek Pro'la ötmeydi. Bu tedigen joyda bir mal telefon kılışadı. 5 mutlu içige sırası ulaşmış. Yandex taksiga. Kim fata kontrol jarayollarda saprojiyen kırı registrasyo jarayollarını ben sizi görgetemem. Mesela hemen arsa düşünmeyi koygen joy bulmaydı. Düşünmeyi koygen Sivyaz'da bulup duramız. Hamasını o'rgatib boraman. Prilojeniya skachat qilishlardi ham o'rgatadilar-da. Hamma narsasini o'rgatib boraman. Asosiy O'zbek Pro ishlamaydigan joylarda ham muammosi yo'q. Ularni ham bilamiz. Xalqi berar aslida. Xalqi beramiz. Men qarang-da taksiga o'yit muammo ko'p-da baribir. Bunaqa muammo chiqadi, bunaqa muammo chiqadi. Sizlar nimalarni hal qila olasizlar? Bizning taksi parkimizda 90% muammosini hal qiladi. Prem любой muammoni hal qilasizlar. Любой muammo. Aka, men O'zbek Pro bilan ulana olmayapman-ku desa, telefon qilsin, tamam. Biz hal qilib beramiz. Ha. Любой muammosi bo'lsa, bemalol telefon qilishadi. Ular hal qilinmaydigan ish yo'q. Nimaga desa, bu yerda уже 8 yillik tajriba turibdi-da. Shuni sferasida уже ketyapmiz-da. Masalan, har yili какой-то nima chiqaradi Yandex yangi shularga qarshi biz o'rganib boramiz-da voditellarga keyin problema bo'lmaydi. Biz hammasini o'rganyapmiz. Voditellarni talshi podkuchina qilaveramiz, xudo xolasa. Zo'r. Endi qarang-da, men hozir Li 9 da taksilik qila olamanmi? Yo'q, qila olasiz. Nimaga yo'q? Nech pul topa olaman, og'a? Hozir oddiy ekonom 200 ming, 300 ming topadi deyapsiz. Sizga aytsam, Peterda обычный ekonom klassda 15 mingdan даже 20 mingga do'n kuniga pul topishyapti. Bu realni narsa. Ya lekin unda emasda mana masalan. Men so'rayman bollarda 5 ming, 7 ming da topsak bo'ladi deydi. Lekin hozir kommentariyaga ham yozib ketishadi o'zlari. Bollar biladi qancha topishayotganini. Bu realni narsa. Masalan 15 ming, 20 ming ham topgan. Endi 20 mingni pastdan topa olmasa ham 20 mingga ham masalan subota, voskresenye kunlari bor. Chiqadi-da bollar, chiqyapti. Masalan kam 13 mingdan tepada hozir. Kami bilmadim degan menimcha men ko'ryapman statistikalar bor. Ekranga ham qo'yib ketishimiz mumkin. Borda shu narsalar. Menimcha siz premium klassda hoz bolla bor, ko'ryapman ishlagani ham bor. Uruslarning o'zi Li 9 da, Li 6, Li 7 bor-ku, 35 ming bir kunda qiladi. Ha, bu chisti foydasi bu. Chisti foydasi 35 mingga chiqqan. Men ko'rganim. Endi biz o'zbekmiz-ku, bizlar ishlashimiz bo'lsa, hozircha men ko'rmadim lida o'zbeklardan taqchilik qilayotgan bolalarni. Mana ular bera olasizmi? Siz obязательно. Men realni aytayapman. Realni ulaymiz. Nimaga ulamaymiz? Hozir mana shu videoga ham qo'yamiz-da biz. Mana ulaysiz, men bir kun taksilik qilib ko'rmoqchiman. Qani qancha pul topsam bo'ladi? Bemalol, bemalol ulanasiz aka. Bemalol ular hammasini chot qilib taqlaymiz. Ishga chiqaverasiz, ko'rsatasiz mana qancha lida qiziqarli bo'ladi-da menimcha deb o'ylayman. Mancha вообще мощный bo'ladi. Ha. Nima deysizlar do'stlar? Kommentariyaga yozinglar. Yo'q, qanaqa kommentar? Davay ulaymanmi, tamam. Men bir chiqib ishlaychi. Ulaymiz, chiqasiz, ishlaysiz. Masalan, bu ruslar aytayapman, bir kun ishlab ko'ring, tamam, уже bilinadi-da. Ha. Bir kun ishlaysiz, уже og'a, masalan, 50 ming pul topa olamanmi? 50 mingni agar men o'rgatib tursam, topishingiz mumkin. Seriozmi? Ha, seriozmi. Agar просто men endi уже tajriba kerak-da Yandex taksida ishlash uchun. Birdan chiqdingiz, может ishlamasligingiz mumkin. Aha. Unga bilim, opt kerak baribir, realni taksi bo'yicha. Shuning uchun ham bolalar bor, kimdadir siz aytyapsiz 5 ming deyapsiz. Da, kimdir 5 ming topishi mumkin, kimdir 15 ming topyapti. Uning sababi bor-da, ko'pchilik tushunmaydi. Nima sabablari shuni? Sababi masalan chiqdi, bergan, masalan buni o'rganib chiqish kerak-da, sistemasi bor. Masalan bizlarga telefon qilsa, biz o'rgatamiz realni.
Реально? Ha, реально үргетам. Хозы қарайында, ма простасыз ұла берсіз, просто ұла берсіз, ма лида, екі одды мошнады бошқа сумма топа ма? Агар сіз үргетіп, үші сіз айтканы қыса ма, бошқа сумма топа ма? Конечно. Шынака. О, сіз обычный экономда чықсаңыз, а? Сіз обычный эконом класта чықып, шынны линияны отып чықып кетсеңіз, білімсіз. Бұл соқыян білім керек. Хаман арсеге білім керек, да? 100%. Бұл соқы чықып кетсеңіз, сіз білімсіз кәмірақ топасыз бошқаларға қарагенді. Немеге, мәселен, мән атрофымды үйрген болла, мәселен, нормальный көпірақ сумма топшады, да? Шынныз ба? Хама топмайды. Мәселен, кімдендір, мән статистикен көремем болларды, мәселен, boshqa taksi parkda oldin shunaqa summa bo'lgan bo'ladi-da, masalan, oddiy shaharimiz kichkina shahar bo'lsa 150 ming ishlayapman deydi. O'shalar men bilan ishni boshlaydi, men o'zi o'zimga taksi parkimga qo'shgandan keyin yo'l yorug'ini o'rgataman, nima qilish kerakligini o'rgataman, uni daxoti realni oshadi, realni oshadi. Uni ishlagani menga foyda, masalan, shuning uchun polni bor narsalarni o'rgataman, realni daxoti oshadi. Tushunarli. Endi qarang-da, Bu как бизнес олады көмсе, яхшы бизнес ба? Бу бизнес жүдей ам ажайып бизнес. Да? Да. Бунака бизнес халы билмадым шекилли, хаман бизнесте бошорук бар, ну бунда кемрок да. Бунда кемрок, яхшы бизнес. Не үчүн Өзбекстанда очмагансыз, Россияда очкансыз? Азыр Өзбекстанга ам кирип келип куяндык, тогуру? А, кирип. Чүнки ма шердеги Яндекс приложение менен такси заказ кылат көм, Өзбекстандан ам буруп заказ кылыпмын, бемол. Машин келипти, хамасы иштепти. Энди Ochmagan pokaz shu sababi O'zbekistonda o'z konkurent o'ta kuchli. Prosta taqiga borib ochadigan bo'lsam, uncha yemaydi-da. Hozir men shuncha siz yoningizda o'tirishim ham sababli ishning brend o'sha narsa uchun kerak. Hozir ishning brendimizni kachayt qilib turib, prem keyin urg'uni shu O'zbekistonga qaratmoqchiman-da. Prosta taq ochib qo'ymaysiz, siz uje keyin masalan ishning brend ko'tarib olib, odamlar ko'radi, taniydi, nima ish qila olaman, qo'limdan nimalar keladi, uje biladi, keyin uje Menimcha shu yaxshiroq deb o'ylayapman. Shubi hozir O'zbekistonga qaraymi, Rossiyaga qaraymi, uje chalkashib ketmasin. Prem lichni brend qilib turib, hamma tayinlangandan keyin prem uje O'zbekistonda ochish niyatim bor. Niyat bor. Ha. Rossiyada ishlar hammasi yaxshi. Rossiyada hammasi yaxshi. Chot ketyapti. Chot ketyapti. Endi O'zbekistonda ochish maqsad. Endi O'zbekistonda. Gap yo'q. Maladis. Zo'r. Olg'a, olg'a dedik-ku. Endi ish bo'lib ketdi. Ha, ish bo'ldi. Uy haqida ham bir gaplashaylik. Shu uzum haqimda shu aytganda Xorazmdan ozgina shu harakat qilib yurgan bo'lamanda, obishni yil qatori. Mashina sferasini o'zim juda yaxshi ko'rganman O'zbekistonda, вообще даже moykada ishlaganman. Shu mashinani yaxshi ko'rganda mashinamiz bo'lmagan yosh payt. Shu mashina edash uchun-da. Mashina edash uchun moykada ishlagan. Ha, mashina edash uchun moykada ishlaganman. Mashinani yaxshi ko'rasiz, mana? Yaxshi ko'raman-da mashinani. Mashina sferasi bo'yicha mashin, mana shu rul ushlash men uchun bilmadim, вообще eng katta bir nima edi-da shu payt mashina haydash, rul ushlash. Qanaqa desam, hozir baxtda bir eng katta mashinasi, может, gelikni olib keling. Aha. Shu paytda o'shagan rulday bo'lmaydi-da. Yo'q, hozir unaqa yo'q. Bo'lmaydi. Nasam deylik. Unaqa bo'lmaydi. Men ham olgan birinchi Nexia'mdagi ashushenani, bu L9 olib, bu ashushenani nima qila olmadim. Shunaqa shu narsalar bilan kelib, kelgandan uje men vaqt qarayapman. Chiqib ketishim kerak. Что мен бу ишти ишлонмайман, дош. Мен өз машина яхшы көргән өчен беренче скутер алганмын, ишонасызмы? Скутер? Ха, кигәнмен. Уны әкәм алган, скутерне әкәм алган. Скутерне алып килишим керек дә, мен русчаны белмәймен вообще. Янымда эшләп йөргән таксист бала булган да, ул кечкенә таксилык кыла да, ипаддонны. Ошаңга Азербайҗан балага үргәткән бер нималар кеп төшүнтергәнмен дә, реальный төшүнтереп. Хулас Шуны оборып скутерне алып келишкә төшүнтергәнме? Алганмы скутер белән юлларны үргәнеп чыкканмы? Бу дистичен, мәсәлән, шәһәргә беренче киләсез, вообще машина айдамагансыз. Белмәйсез дә, каердан поворот, разворот кылышларын. Белмәсәм, сразу тохтатып пешеходта турардым да, скутерда үтеп китәрдем, юлы нәрәге бурчагыга. Уже нәрәге тарафыга үтеп китәрдем. Шуңа кылып юлларны үргәнеп чыкканбыз. Тольяттида. А, Тольяттида. Киген скутер белән йөреп, Тольяттины полный шәһәрдә ичен үргәнеп чыккан. Үргәнеп чыкканман да. Өзлеге падон кокыяпс халы. А, падон кокыяпман, скутер алганман уже, чтобы үргәнеп чыккач или, мәсәлән, автобусда йөргем кемәде, скутерда алып, мәсәлән, автобус айналып бара дигән җайларны даже сразу басып үткәнбез да. Ага. Шунака. Кенче? Киген далшы скутердан, киген Жигули алганмын. Канака Жигули? Nexia алмакчы идем, инде биләсезме, Nexia алыш. Өзбекләрнең. Nexia алмакчы идем. Шу әкәм бар, алмайсан. Nexia-ны эскисен алганда, Жигулиңне сәл яңгыроганы алып, бузылмасын йөрүш керек.
Şundan sonra Jiguli... Jiguli oğlanım. Aha, kendi? 05 Jiguli oğlanım ben. Kiyin uşağında yüzü... Renk kanaka yedi. Ok renk yedi. Ok. Bol resimler ya. Aha. Resimler bol mu? Bol. Taşa vereyim ki lan. Nasıl ol ki? Kiyin. Bana bir sevgilim bir resim koymak ya. Yönmesi var. Kiyin şu çıkıp gittik. Taksi gel. Mesela birinci... Kiyin oşa Jiguli bilen... Taksiga ulana olmasdim. Boshda men o'ylamaganman da. Jugulilar 05 larni taksiga oladi deb o'ylamaganman. Shunday. Kim aytsa, o'zi meni tanishlarim ichida bittaman dedi. Telefon qilishadi. U yerga, bu yerga borib, olib kelib yurganman. Ya'ni shunaqa qilib taksilik qilganman. Ha, shunaqa taksilik qilgan. Ha, keyin shu poddonda ishlayotgan u paytda Jugulim bor, poddonda ishlayapman. Mashinani kelganimdan 3 oydanmi, 4 oydan keyin olganman da. Uje сразу Rossiya keldim, men mashina olishim kerak, tushundingizmi? Rossiya keldim, men mashina olishim kerak. Unaqa bo'lmagan, masalan, o'zbek dokumentlar bilan tam zapret bo'ladi. Штраф қиласан, номинга мошина ола олмайсан. Көп бўлган. Унақа нарса мошина олган пайтим, сразу уже кама боришади, бўлган, бўлган, ҳамма нарса бўлган. Энди так олганман, уже қизиқаманда мен риск қиламан кўпроқ, фарқи йўқ эди мен учун. Мошина айдасам бўлди. Тушундингизми? Олганман. Бу кўряпман, баъзи ўзбеклар бор, мошина айдаётган, 2016 охирлар кўпчилик таҳсилган қилаётган бўлди бу. Bilaman shu o'zbek mashina haydasa bo'ladi chiqib ketganmiz. Keyin shu poddonda yonimda ishlaydigan bola taksida yurgan. O'sha boladan ko'p so'raganman. Taksiga men ham qo'shib bo'ladimi deb. Xullas o'sha bola qo'shib bergan meni. Qanaqa taksiga? Viziotga qo'shib bergan. Ha, Viziot avval bor edi, Viziot. Viziot bor edi. Yandex'mi kimdir sotib olgan? Ha, hozir ham bor sotib olgan, o'sha Yandex. Yandex, ha. Shu nima bilan ishlaganmizda, boshlab videoga kirib boshlagansiz taksilikda. Boshlaganmiz, ha. U keyin poddondan chiqib ketdingiz. Keyin masalan qo'rqishadi-ku, odam bitta ishni tashlash uchun ko'p odam qo'rqishadi, ishini tashlab chiqib ketishga. Masalan, kechqurun taksilik qilyapman, o'sha poddondan ham ishlayapman. Va shu paytda men ham ozgina o'y o'tgan, tashlab chiqib ketsam eplolamanmi deb. Chiqib ketganman. Tashaganman, chiqib ketganman uje poddonni boshqasini. Taksilikka. Taksilikka. Lekin Jugulida emas, Jugulga ishonib emas. Uje Jugulidan keyin ozgina haydab turdimda, uje men Nexia qilib oldimda. Ha, Jugulni Nexia qilib oldingiz. Ha, Nexia qildimda. Necha pul bo'ldi Nexia? Nexiani 2 marta olganman. Bittasini 35 mingga olganman daje. Ikkinchisinchi? Ikkinchisini uje pul to'plab eng yaxshi 120 shu paytda 120 mingga olganman. Hamma ayron Nexia'ni 120 mingga olasam, arzon edi-da. Men lekin zo'rni olganman, 2 yil mazza qilib minganman. Yuymay mashina. Rang qanaqa edi? Rangi alyuminiy edi. Rasm qo'yib ketamiz. Bormi hammasi? Bor hammasi. Hammasi prem hamma. Hammasi bor. Voy. Shunaqa. Kenji, Nexia'ni oldingiz, uje siz uveringsiz. Uveringman o'zimga. Chiqib ketdingiz. Shu paytlar Yandex kirib keldi. Uje Yandex boshqa yillarda bo'lgan, nu bizarning shaharga uje 17 kirib keldi-da. 17 kirib keldi. 17 uje men Nexia'ni olganman. Viziotda Nexia'da ishlayapman. Uje Yandex kirib kelyapti. Yandexga podkulchina qilganmiz, tushunmaganmiz boshida Viziot yaxshi bo'lgan. Nu asta-sekin o'rganib ketib, uje Yandex bilasiz-ku, uje rinokda birinchi o'rinda turadigan narsa, uje pulni bonuslarni beryapti-da, tushundingizmi odamlarni qiziqtirish uchun. Xullas 2020-da taksilik qilganman. Uni oldin Uber ham bor edi-da, to'g'rimi? Uber yo'q, yaqinda keldi. Ha, yaqinda keldi. O'sha payt bo'lmaganda u payt. Men bizan shaharda bo'lmagan, Boshqirda bo'lgan bo'lishi mumkin. Keyin Yandex'ga kirdingiz, ishni bosdingiz. Yandex'ga kirdik, ishni bosdik, uje poddon zavodni tashlavordik. Chiqib ketdim. Nexia'dan qanaqa mashina oldingiz? Nexia'dan keyin Lacetti olganman. Lacetti. Lacetti'dan keyin Cruze olganman. Chevrolet Cruze. Undan keyin uje dalish ketyapti hozirga. Hozircha Malibu'da to'xtayapmiz. O'zbekki, men postoyanni shu O'zbekistonning mashinalarida minib kelganman. Nexia, Lacetti, Cruze, xullas Malibu. Chevrolet'ga bilmadim, Chevrolet minamanda postoyanni. Hozircha jemni haqiqiy qiynamas ekansiz. Ha. Mendan boshqa bilmayman. Ha, jemni. Sodiqimizda. Hozir nechta mashinangiz bu? Hozir O'zbekistonda 3ta. Bu yerda o'zim shaxsiy mashinalar ham endi nima degan? O'zbekistonda 3ta Gentra, Captiva, Malibu. Eng kerakli mashinalardan O'zbekistonga endi barcha o'ylayman. Bu yerda Malibu, rossiyskiy nomerda Malibu mashinam bor. Endi mashinalar ko'p, men sonni ham bilmayman, qancha mashina almashlab o'rganman shu paytga qadar. Uje 7 yil, 8 yil ichida men uje nomerlari ham, soni ham esimdan chiqib ketgan, ko'p mashina almashlab o'rganman. Yaxshi. Xullas, Jugulidan tutib hozirki endi Malibu yuribmiz, Malibu minyapmiz. Xudo xolasa endi dalshi olib ketish niyat bor. Nu пока что O'zbekistonga oldik hammasini. Endi bu yerda olaman-da Malibu'dan keyin. Zo'r. Yaxshiroq.
Эни яшашчы, уй-жой кайрда? Өзбекстанда көп ромыйор Россиядамы? Уй-жой Өзбекстанга. Хамма нәрсе урыгыны Өзбекстанга бергәнмен. Без бу ердә эш кыламан Өзбекстанда. Нима булса Өзбекстанда азырча. Бу ердә шу. Бәйдән ягасы уяка ташаясыз. Бәйдән ягасы уяка ташаясыз. Шу, ягаман Өзбекстанга. Урыгыны Өзбекстанга кайратканбыз. Ата-анабыз. Зө. Шәрәйтен яхшы кылыш. Хәзер менә ага Самарадан келди. Бер хафтадан бери бергә йөрибез. Хәзер яна Самарага uçup ketyapsiz. Bugun hozir soat 4 da. Bugun xudo xolasi. Zo'r. Gap yo'q. Samaraga boramiz. Samaradan uch Toshkentga ketaman. Toshkentga. Shu Toshkentdan mashina olib Xorazmga. Bo'ldi. Og'a, siz bilan tanishganimdan xursandman. Men o'ylaymanki, siz o'zingiz qo'ygan maqsadingizga erishasiz. Men ishonaman bu narsaga. Do'stlar, sizlar ham og'aning mana Instagrami kiringlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Taksi akukalarimizga shu videoni tashlab beringlar. O'ylaymanki, siz bilan gaplashib hamma o'ziga kerakli narsani oladi. Sizga rahmat, vaqt ajratganingiz uchun. Maroqli o'ylaymanki suhbat bo'ldi. Agar shunaqangi formatda mana shunaqangi videolar sizlarga yoqsa, kommentariyada yozinglar. Biz o'ylaymanki, har birta shu men brand o'quvchilarini taklif qilib shu yerda suhbat olamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omadlar hech qachon tark etmasin. Xayr. Курс омоқчы бөрсәйлі, сылқа пасты, қазірін босейлі.